Ushbu darsimizda biz siz bilan marginal foydani o'rganamiz. Mana shu mavzuga yetib olishimizdan oldin bu grafikka e'tiborimizni qaratsak. Ushbu holatda yangi mashinaning talab chizig'i berilgan, talab qonuniga binoan u pastga og'igan holatda chizib olingan. Endi esa grafikimizning vertikal o'qiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda mashinaning narxi berilgan, biz uni millionlarda yozib olamiz, chunki bizdagi pul birligi o'zbek so'mi. Mana bu yerda endi gorizontal o'qimizda mana shu sotiladigan mashinalarning talab miqdori berilgan. Biz hozirgacha siz bilan narx va talab miqdori haqida gaplashganimizda aynan narx talab miqdorini belgilab beradi deb eslab o'tgan edik. Ya'ni buni ushbu grafik misolida ko'radigan bo'lsak, mashinaning narxi 60 million so'm bo'lganida talab qilinadigan miqdor bizda 1 ga teng edi. Buni mana belgilab olaman. Endi esa mashinamizning narxi 50 million so'm bo'lganida mana shu talab chizig'iga binoan bizdagi talab miqdori endi 2 ga teng bo'ladi. Bu mana bu yerda bo'ladi, uni belgilab olamiz ushbu holatda. Va hokazo, ushbu holatda ko'rib turganingizdek, ma'lum bir talab miqdorini narxdan kelib chiqib belgilayapmiz. Mana shu narx va talab miqdoridagi munosabatga sababchi omil qilib biz aynan narxni ko'rib chiqyapmiz. Endi esa mana shu tasavvuringizni umuman o'zgartiraylik. Tasavvur qiling, miqdor endi narxni belgilab bersin. Biz miqdordan kelib chiqib turib narxni belgilaylik endi. Biz siz bilan marginal foyda nimaligini bilib olamiz. Yana bir bor endi tasavvur qiling, biz mana shu yangi mashinaning sotuvchisimiz. Mana shu mashinani endi biz sotamiz. Endi miqdor orqali narxni topib olishimiz kerak bo'ladi. Biz ushbu holatda kuniga faqat bir dona mashina sotamiz deb tasavvur qilaylik. Mana shu holatda biz bozor tadqiqotlari orqali yoki mana shu iste'molchilarning bilmadim, miyasini o'qigan holatdami endi mana shu narxni topib oldik. Bizdagi narx 60 million so'mga teng. Agar biz faqatgina yagona mashinani sotadigan bo'lsak, bu mashinadan ko'proq mashina sotmaydigan bo'lsak, mana shu mashinani biz endi 60 million so'mga qandaydir iste'molchiga sotamiz. Ushbu holatda iqtisodiy nazariyalardan kelib chiqib aytishim mumkinki, mana shu yagona bo'lgan mashinani eng ko'p qadrlaydigan iste'molchi sotib oladi. Biz bu iste'molchini qanday topib olishimiz mumkin? Bu iste'molchi mashinaga eng ko'p narx taklif qiladi. Mana shu mashinani juda ham qadrlagani uchun, boshqa iste'molchilardan ko'ra ko'proq qadrlagani uchun ko'proq pul berishga tayyor. Mana shu holatda bu iste'molchi aynan 60 million taklif qilar ekan. Endi biz siz bilan ikkinchi miqdorga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Tasavvur qiling, endi biz kuniga faqat 2 ta mashina sotamiz deb ahd qildik. Ikkinchi iste'molchi bizda paydo bo'ladi. Mana shu ikkinchi iste'molchi endi bu mashinaga, mana shu ikkinchi mashinaga 50 million so'm berishga tayyor. Mana shu mashina agar bizda 60 million so'm bo'lganida, ya'ni ikkinchi mashinani narxini ham 60 million deb belgilaganimizda, bu ikkinchi iste'molchi bu mashinani sotib olmagan bo'lardi. Chunki bu iste'molchi bu mashinaga faqatgina 50 million so'm berishga tayyor. Undan oshiqchasi mana shu iste'molchi uchun oshiqcha hisoblanadi. Agar mana shu iste'molchi bu mashinaga 50 millionu deylik 1 so'm beradigan bo'lsa, bu iste'molchi o'zini zarardaman deb hisoblaydi. Ya'ni birinchi holatga yana qaytadigan bo'lsak, biz faqatgina bir dona mashina sotishga ahdlashganimizda mana shu iste'molchi bu mashinaga 60 million so'm berishga rozi bo'ldi. Lekin biz endi mijozlar bazasini kengaytirmoqchimiz. Shuning uchun endi biz 2 ta miqdorda mashina sotishga ahd qilgan edik. Ushbu holatda endi ikkinchi iste'molchi 60 millionga mashinani sotib olmaydi. Shu tufayli endi biz barcha mijozlar uchun mashinaning narxini 50 million so'm qilib qo'ydik. Mana shu holatda endi birinchi iste'molchi ham mashinani 50 million so'mga sotib oladi. Biz buni ko'proq daromad olish uchun qildik. Endi mijozlar bazasi kengroq. Shu holatda biz 2 dona mashina sotyapmiz va bizdagi mashinaning narxi endi 50 million so'mga teng. Ushbu holatda biz mijozlarni ajratmayapmiz. Masalan, birinchi iste'molchi hattoki 60 million so'm berishga tayyor bo'lganida ham, ya'ni mashinaga 60 million berishga rozi bo'lganida ham, biz bu insonga ham mashinani endi 50 million so'mga sotayapmiz. Endi esa biz qaror qildik 3 ta mashina sotishga. Tasavvur qiling, bizning fikrimiz o'zgardi, endi biz miqdorni 3 deb belgiladik. Ushbu holatda endi nima bo'ladi? Mana shu holatda biz taxmin qilishimiz mumkin, ya'ni mashinaning sotiladigan miqdorini 3 deb belgilaganimizda kuniga, ushbu holatda endi narximiz 40 million so'm bo'ladi.
aynan mana shu nuqtada bo'ldi. Bizda 3 ta mijoz bor. Ushbu holatda mashinaning narxi 40 million so'm bo'lib qoldi. Endi birinchi iste'molchi ham, bizdagi ikkinchi iste'molchi ham mashinani 3-chi iste'molchi bilan birgalikda 40 millionga sotib olishadi. Aynan 40 million so'mga. Mana shu 3-chi iste'molchi agar mashinaning narxi 50 million so'm bo'lganida, hattoki 40 million so'mi 1 so'm bo'lganida bu mashinani sotib olmagan bo'lardi. Chunki uning marginal foydasi ushbu holatda mashinaning narxiga teng bo'layapti. Bu iste'molchining marginal foydasi bizning mashinamiz narxidan past bo'lganligi uchun bu mashinani sotib olmaydi. Mana shu holatda agar biz 3 ta iste'molchiga ham mashinaning narxini 40 million so'm deb belgilaydigan bo'lsak, birinchi va ikkinchi iste'molchilar ushbu holatda yutayapti desak bo'ladi, chunki ular endi mashinani o'zlarining marginal foydasidan kamroq narxga sotib olayapti, chunki birinchi iste'molchining marginal foydasi mana bu yerda 60 million so'mga teng, ikkinchi iste'molchiniki esa 50 million so'mga teng. Endi ular mashinani mana bu yerda 40 million so'mga sotib olishyapti. Ushbu holatda marginal foyda va narxning eng katta farqi mana bu yerda birinchi iste'molchida, chunki mana shu iste'molchi bu mashinaga 60 million so'm berishga tayyor edi, lekin uni endi ushbu holatda 40 million so'mga sotib olayapti. 3-chi iste'molchi haqida gaplashadigan bo'lsak, nega aynan u endi mana shu mashinani 40 million so'mni 1 so'mga sotib olmaydi? Buning sababi uning foydasi, oladigan marginal foydasi bu mashinadan aynan 40 million so'mga teng ekan. Biz muqobil xarajatlar haqida ham o'ylab ko'rsak bo'ladi. Chunki mana shu yerda 3-chi iste'molchi aynan boshqa narsa sotib olish o'rniga endi 40 million so'mga mashina sotib olyapti. Mana shu 40 million so'mga u deyishimiz mumkin, bir xonali kvartirami yoki boshqa narsa sotib olishi mumkin edi, lekin u aynan 40 million so'mga mashina sotib olyapti. Masalan, endi 41 million so'mga u mashina sotib olmaydi, chunki taxmin qilishimiz mumkin, 41 million so'mga u endi marginal foydasi aynan 41 million so'mga teng bo'lgan boshqa tovarni sotib oladi deb taxmin qilishimiz mumkin. Bizdagi almashinuvlar tovarlar orasida emas, lekin ushbu holatda muqobil xarajat sifatida biz narxni olsak bo'ladi. Deylik, endi ushbu holatda biz aynan 4 ta mashina sotmoqchimiz kuniga. Ushbu holatda endi bizdagi 4-chi iste'molchi mashinani mana ushbu nuqtada 30 millionga sotib oladi. Mana shu nuqtada biz endi 4-chi iste'molchini jalb qilishga erishamiz. Aynan 4 ta mashina sotib yubormoqchi bo'lsak, biz narxni 30 million so'mda belgilashimiz kerak bo'ladi. Mana shu narx 4-chi iste'molchining marginal foydasiga teng bo'layapti. Endi biz mashinaning narxini 30 million so'm qilib, hamma iste'molchiga bir xil narxda sotamiz. Mana shu holatning birinchi holatdan farqi shundaki, ya'ni aynan miqdor bilan narxni topib olishning farqi shundaki, biz ushbu holatda yana bir mashina sotib yuborish uchun mashinamizning narxini tushirishimizga to'g'ri kelyapti. Va biz belgilagan narx aynan ma'lum bir oxirgi iste'molchining yoki keyingi iste'molchining marginal foydasiga teng bo'lyapti. Qo'shimcha foydasiga teng bo'lyapti. Biz bu yerda avval narxni belgilab va nechta iste'molchi sotib olarkan deb emas, balki biz miqdorni belgilagan holatimizda aynan endi bizning mashinamizning narxi necha bo'larkan degan savolni beryapmiz. Eng qizig'i mana bu yerda biz 4-chi iste'molchining marginal foydasini topib olganimizda va 30 millionga teng bo'lgan holatda biz mashinaning narxini hamma mijozlar uchun 30 million so'm deb belgiladik. Va mana shu yerda ko'rib turganingizdek, birinchi iste'molchi bizda eng ko'p yutayapti. Chunki mana shu holatda u aslida mashinaga 60 million so'm berishga tayyor edi, lekin u faqatgina 30 million so'm beryapti. Endi ikkinchi iste'molchi mana bu yerda. U ham aslida mashinaga ko'proq narx berishga tayyor edi, chunki uning marginal foydasi juda ham yuqori edi. U mana bu yerda ekan. Ushbu holatda endi u mashinaga faqat 30 million so'm beryapti. Endi 3-chi iste'molchi mana bu yerda shuncha foydaga ega bo'lyapti. Va biz buni davom ettirishimiz mumkin. Bu yuza ortiqcha foyda tushunchasi bilan bog'liq. Biz buni keyingi darslarimizda o'rganib chiqamiz. Demak, mana bu yerda narximiz 30 million so'mga teng bo'lganda va miqdorni biz 4 ta deb belgilagan holatimizda, mana bu yerda ba'zi iste'molchilar o'zlarining fikrida kamida mana foydada chiqishyapti. Ularning mana shu mashinadan oladigan marginal foydasi biz oxir-oqibat miqdorni 4 ta deb belgilagan holatimizdagi narxidan kattaroq, marginal foyda mana shu iste'molchilarda yuqoriroq. Buning sababini keyingi darsimizda o'rganib olamiz.